Odam bor. Odam bor. Boqishdi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Rent Pro'ni bugungi обзор ida 220 tok teshadigan 200 litrli kompressorimiz. Bundan tashqari 10 litrli bor, 24 bor, 50 bor, 150 bor, 200 bor, 300 bor, 500 bor. Bulardan bizda 220 teshadigan ham bor, 380 teshadigan ham bor. Полный xarakteristikasi keltirib qo'yilgan. 200 litrli, 2200 vatt o'zini 220 teshadigan motori, 97 kilo, 8 bargacha atmosfera beradi. O'zini выход lari bor, taxometrlari bor. И buni ko'tarib yurish shart emas. Mana.